Ma'lumki, ochiqlik va shaffoflik korrupsiyaga qarshi kurashish va uning oldini olishga xizmat qiluvchi eng samarali vositalardan biridir. Shu bois O'zbekistonda qonun ustuvorligini ta'minlash, ochiqlik va oshkorlik tamoyillarini ta'sirchan shakllarini joriy etish, davlat hokimiyati organlari faoliyati ustidan jamoatchilik nazoratini o'rnatish bo'yicha boshlangan ishlar samarali tashkil etilmoqda. Natijada so'nggi yillarda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan byurokratiya va korrupsiyaning turli ko'rinishlariga qarshi kurashda katta ijobiy o'zgarishlar yuz berdi. Jumladan davlat organlari va tashkilotlari faoliyati ochiqligi va shaffofligini ta'minlovchi yangi tartiblar belgilandi. Shuningdek, jamoatchilik nazoratini amalga oshirish uchun zarur sharoitlar yaratildi. O'tgan qisqa vaqt davomida jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlarini ko'rib chiqish tizimi tubdan takomillashtirildi. Prezidentning xalq qabulxonasi, ishonch telefoni hamda virtual qabulxonasi faoliyati yo'lga qo'yildi. Sohaga oid qabul qilingan konseptual ahamiyatga ega normativ huquqiy hujjatlar korrupsiyaning oldini olishga qaratilgan boshqa ma'muriy islohotlar ham davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyatining ochiqligini ta'minlashda o'z samarasini bermoqda. Masalan, mamlakatimiz va xorijiy foydalanuvchilarning keng doirasi uchun statistika ma'lumotlarining maksimal darajada ochiqligi va shaffofligini ta'minlash yo'lga qo'yildi. Unga ko'ra, ochiq ma'lumotlar portaliga umum foydalanishdagi statistik ma'lumotlar, jumladan amalga oshirilgan davlat xaridlari, patentlar, dori vositalari va tibbiy buyumlarni ro'yxatga olish, jamoat transporti harakati, yer resurslaridan foydalanish va shu kabi boshqa ma'lumotlar joylashtirilib borilmoqda. So'nggi yillarda davlat organlari va tashkilotlar faoliyatining ochiqligini ta'minlash borasida katta ko'lamdagi ishlar amalga oshirildi. Birgina tahlillarga ko'ra, o'tgan 21 va 22 yillar davomida 64 ta normativ huquqiy hujjatda aynan ochiqlikni ta'minlash bo'yicha 175 ta vazifa va topshiriqlar berilgan. Shuningdek, o'tgan vaqt davomida davlat organlari va tashkilotlarining ochiqligini ta'minlash sohasidagi faoliyatiga oid qonunchilik hujjatlari to'liq xatlovdan o'tkazilib, ulardagi mavjud bo'shliqlarni to'ldirish va kutilgan samarani bermayotgan mexanizmlarni takomillashtirish borasida asoslantirilgan takliflar ishlab chiqildi. Jumladan, bevosita ochiqlik sohasini tartibga solishga qaratilgan 3 qonun, 1 prezident va 3 hukumat qarori hamda 1 idoraviy hujjatlar qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 154-son farmoni imzolangan. Mana shu farmon bilan davlat organlari va tashkilotlarining ochiqlik indeksini shakllantirish korrupsiya qarshi kurash agentligiga yuklatilgandi. 2022 yilning 2-yarmi davomida davlat organlari va tashkilotlari tomonidan 84 ta indikator bo'yicha amalga oshirgan ishlari baholangan. Ochiqlik indeksini 86 ta davlat organlari va tashkilotlar qamrab olindi. Ya'ni 86 ta davlat organ tashkiloti deganda bu vazirliklar, mahalliy hokimliklar, agentliklar, respublika darajasida ma'lum bir sohani muvofiqlashtiruvchi organlar qamrab olingan. 2022 yil yakunlari bo'yicha davlat organlari va tashkilotlarida ochiqlik bo'yicha amalga oshirilgan ishlarning samaradorligi va natijadorligini baholashga qaratilgan ochiqlik indeks natijalari e'lon qilindi. Metodika asosida 84 ta baholash mezonidan tarkib topgan 8 ta indikator asosida baholash komissiyasi tomonidan amalga oshirildi. Ochiqlik indeksi 8 ta indikator bo'yicha baholangan. Har bitta indikator bo'yicha har bitta davlat organi va yuqorida sanab o'tgan davlat organi va tashkilotlar mas'ul hisoblanadi. Ya'ni bu ochiqlik indeksini faqat korrupsiya qarshi kurash agentligi baholamagan va shakllantirmagan. Har bitta indikator bo'yicha o'zini mas'ul davlat organi tashkilot tomonidan baholanib borilgan. Misol uchun, birinchi indikator, ya'ni matbuot xizmatlari vakillarining faoliyat samaradorligini baholash mezoni bo'ladigan bo'lsa, bu axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi tomonidan 100 ballik shkalada baholangan. Hujjat jarayonlarining ochiqligi indikatori bor. Mana shu indikator Iqtisodiyot va Moliya vazirligi tomonidan baholangan. Mazkur hujjatni ishlab chiqish jarayonida korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tomonidan davlat organlari faoliyati ochiqligini ta'minlash bo'yicha eng ilg'or davlatlarning, shu jumladan Kanada, Buyuk Britaniya, Avstraliya, Germaniya, Fransiya, Rossiya, Singapur, Qozog'iston, Gruziya va boshqa xorijiy mamlakatlarning tajribasi o'rganildi. Umuman ochiqlik sohasi bo'yicha xalqaro tashkilotlar ko'plab xalqaro reyting indekslarda ko'rishimiz mumkin. Misol uchun Transparency International tashkilotining korrupsiyani qabul qilish indeksida asosiy yo'nalishlardan biri shu davlat organlari faoliyatini ochiqligi hisoblanadi. Biz mana so'nggi yilda yaxshigina ko'tarildik mana shu reytingda. O'ylaymanki, shu o'tgan so'nggi 5-6 yilda qilingan ishlarning samarasini ko'ryapmiz. Biz ochiqlik indeksini metodikani yozish davomida ko'plab xalqaro tajribalarni ko'rdik, xalqaro reytinglarni ko'rdikki, ya'ni bizni shu yakunda e'lon qilgan ochiqlik indeksimiz yoki 84 ta indeks xalqaro reyting va indekslarga muvofiq bo'lishi
nazarda tutilgandi. Ochiqlik indeksiga ko'ra 2022 yil 1-avgustdan boshlab har yil yakunlari bo'yicha korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tomonidan davlat organlari va tashkilotlarining ochiqlik indeksini shakllantirishda maxsus elektron platformasi va ommaviy axborot vositalari orqali ochiq e'lon qilinib boriladi. Bu esa u yoki bu davlat organi va tashkilotlarining ochiqlik darajasini jamoatchilik uchun yaqqol ko'rsatish imkonini berish bilan birga alohida ahamiyatlidir. Indeksni joylashtirish uchun o'sha aholi uchun qulayliklar yaratish maqsadida Index Anti-Corruption UZ sahifasida yangi portal tashkil qilingan holda ushbu indeks joylashtirildi. Ushbu indeksda o'sha bosh sahifasiga kiradigan bo'lsak, nafaqat indeks o'zi, balki o'sha oxirgi yangiliklar, ya'ni ochiqlikka oid yangiliklar, normativ hujjatlar va boshqa foydali ma'lumotlarni ham bu platformadan olishimiz mumkin. Ochiqlik indeksiga bevosita kiradigan bo'lsak, vazirlik idoralari umumiy reytingi dastlab ko'rinadi. Ochiqlik indeksini baholashda umumiy 86 ta vazirlik, idora va muassasalar qamrab olingan bo'lib, ulardan 21 tasi vazirlik, 14 tasi mahalliy davlat hokimiyati organlari, 32 tasi davlat ishtirokidagi tashkilotlar hamda 19 tasi qo'mita va agentliklardan tashkil etgan. To'plangan ballarning samaradorlik ko'rsatkichlari metodikada belgilangan tartibga muvofiq toifalarga ajratilib, unga ko'ra 71 baldan 100 balgacha to'plaganlar yashil, 55 baldan 71 balgacha bo'lganlar sariq va 55 baldan past ko'rsatkich qayd etganlar qizil toifalarga ajratildi. Ochiqlik indeksining natijasiga ko'ra 15 ta davlat organining ochiqlikni ta'minlash faoliyati yashil, 44 tasi sariq va 27 tasi qizil samaradorlik ko'rsatkichlari bilan baholangan. Mana shu sariq, qizil, yashil toifalarni ajratilishining eng asosiy maqsadi biz mana shu yashil toifaga kirgan davlat organlari tashkilotlarini ijobiy tajribasini boshqa davlat organlariga ommalashtirish maqsad qilganmiz. Ya'ni biz ko'ryapmiz, qaysi tur indikatorlar bo'yicha juda yaxshi ijobiy natijalar bor. Kerak bo'lsa 100% natijada ijrosini ta'minlanganlar bor. Mana shu narsalarni biz ayniqsa shu mahalliy hokimliklarda ko'plab monitoringda ko'rdik, ko'plab agentliklarimiz, aksiyadorlik jamiyatlarimiz mana shu sariq yoki qizil toifada joylashgan, mana shu endi yashil toifaning tajribasini biz ommalashtiramiz. Bundan tashqari xuddi shunaqa sariq toifadagilarga biz tavsiyalar beramiz, yana ham yaxshilash bo'yicha. Qizil toifadagi bo'lsa, xuddi shunaqa chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqiladi. Biz kamchiliklarni ko'rsatib, qaysi yo'nalishda, qaysi indikator bo'yicha kamchiliklarga yo'l qo'yilganligi bo'yicha chora-tadbirlar qilamiz, shuni yaxshilash bo'yicha. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni bilan qizil toifada belgilangan davlat organlari tashkilotlarining mas'ul xodimlariga nisbatan intizomiy chora qo'llash ham belgilab qo'yilgan. Bu yana ham shu mas'uliyatni oshiradi. Bundan tashqari yashil toifadagi davlat organlari tashkilotlarining mas'ul xodimlariga oylik maoshining 50% miqdorida bir martalik rag'batlantirish ham nazarda tutilgan. E'tiborlisi, baholash tizimi to'liq raqamlashtirilgan holda keng jamoatchilikka sohadagi amalga oshirilgan ishlarning samaradorlik va natijadorlik ko'rsatkichlarini mazkur platforma orqali real vaqt rejimida kuzatish imkoniyatini yaratadi. Ushbu yo'nalishda 9 ta indikator mavjud bo'lib, maksimal ball 16 ballni tashkil qiladi. Mazkur yo'nalish bo'yicha baholanganda 71% dan yuqori ball olgan bo'lsa, 56 ta tashkilot tomonidan olingan ballari 50% ni ham tashkil qilmaydi. Ushbu baholash mezoni indikatorlariga birma-bir to'xtalib o'tadigan bo'lsak, eng yuqori ko'rsatkich bu korrupsiya holatlari haqida aloqa berish kanallarini mavjudligi. Ya'ni mazkur yo'nalish bo'yicha 56 ta tashkilot tomonidan ushbu maksimal ball olingan, ushbu indikator bo'yicha ya'ni to'liq tashkil qilingan. Yoki shu kabi korrupsiya holatlarini barvaqt aniqlash va ularni oldini olishga doir ichki idoraviy hujjatlar 53 ta tashkilot tomonidan to'liq ochiqlangan. Indikatorlar orasida eng past ko'rsatkich bu korrupsiyaga nisbatan munosabatsizlik munosabatini belgilovchi hujjatlarni e'lon qilinishi bo'lib, ya'ni bunda mehnat munosabatlariga korrupsiya qarshi kurash shartlarini kiritish, korrupsiya holatlari haqida xabar bergan xodimlarni rag'batlantirish va ularni ta'qibga olmaslik kafolatini belgilovchi hujjatlari bo'lib, mazkur yo'nalishda faqatgina 11 tagina tashkilot tomonidan bajarilgan bo'lsa, 35 ta tashkilot tomonidan umuman bajarilmagan. Agentlikning xulosasi asosida ochiqlik darajasi eng yuqori deb topilgan davlat organi yoki tashkilotining sohaga mas'ul xodimlarini rag'batlantirish, aksincha salbiy bo'lganlarni qonunchilikda belgilangan tartibda javobgarlik masalasi hal etiladi. Kadrlarni tanlash va joy-joyiga qo'yishda korrupsiyani oldini olish tizimi yo'lga qo'yilganligi indikator mavjud bo'lib, bunda shu tashkilotning rasmiy veb-saytida ishga qabul qilish va rotatsiya qilish tartibi to'g'risidagi ma'lumotlar, shu jumladan bo'sh ish o'rinlariga o'tkaziladigan nomzodlarni tanlash jarayonlarini jonli, ya'ni onlayn translyatsiya qilish ko'rsatkichi mavjud. Mazkur ko'rsatkich bajarilishi tahlil qilinganda
60 ta tashkilot tomonidan ushbu ko'rsatkich belgilangan tartibda bajarilmagan yoki qisman bajarilganligi ma'lum bo'ldi. Ushbu indikatorni asosiy bir qismi sifatida, ya'ni bo'sh ish o'rinlariga o'tkaziladigan tanlovlarni, shu nomzodlarni saralash jarayonlarini video onlayn translyatsiya qilish jarayonlari 86 ta tashkilotdan faqatgina 3 ta 4 ta tashkilot tomonidan amalga oshirilganligi ma'lum bo'ldi. Vaholanki bugungi kunda jamoatchilik o'rtasida o'tkaziladigan so'rovlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, korrupsiya holatlari yuqori ekanligi, aynan ishga qabul qilish jarayonida yuqori ekanligi to'g'risida fikrlar bildiriladi. Mazkur baholash mezoni bo'yicha tahlil qilinganda, baholash mezonining bajarilish samaradorligi 47% ni tashkil qilishi ma'lum bo'ldi. Ya'ni jami 86 ta tashkilot tomonidan olingan ballar o'rtacha hisoblab chiqilganda 50%ga ham yetmaydi. Bu degani shu mazkur davlat organlari va tashkilotlarining bugungi kundagi korrupsiyaga qarshi murosasiz munosabati, ya'ni ularning birinchi rahbarlarining korrupsiyaga qarshi kurashdagi siyosiy irodasini namoyish etadi. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekistondagi ochiqlik va shaffoflik siyosati fuqarolar va hukumat o'rtasidagi hamkorlikni yanada mustahkamlaydi, yangi bosqichda rivoj topishiga imkon yaratadi. Zero ochiqlik va oshkoralik davrda qazosigina emas, yangi O'zbekistondagi islohotlarning talabi va poydevori hamdir.